Salom do'stlar, Kabira Academy kanaliga xush kelibsiz. Summary completion savol turiga doir topshiriqlarni o'rganishda davom etamiz. Bugungi matnning nomi T-Rex, Hunter or Scavenger nomli matn bilan tanishamiz. T-Rex bu dinozavrni bir turi. Aynan mana shu dinozavr ovchimi yoki o'laksaxo'rmi deb nomlangan matn ekan. Dastlab savollar bilan tanishib, undagi kalit so'zlarni belgilab olamiz. Ko'pi bilan ikkita so'z yozishimiz mumkin ekan. Jack Horner found that T-Rex is shorter than the Cybon, which demonstrated that it was actually a, unlike other swift animals such as ostrich or that was built to. Demak, anchagina katta gap ekan. Bu yerda bir inson haqida ma'lumot berilyapti, ya'ni Jack Horner shuni topganki, aniqlaganki, T-Rex nomli dinozavrning nimasidir. Bu yerda T-Rexning deyilyapti. Bilamizki, bundan keyin ot keladi. Grammatikaga oid bilimimizga ko'ra, biror narsaning so'zidan so'ng, masalan, ning qo'shimchasidan so'ng ot keladi. Aynan mana shu dinozavrning nimasidir? Son suyagidan kichikroq bo'lgan. Bu narsa shuni ko'rsatganki, aslida bu dinozavr nimadir bo'lgan. Mana bu yerda e artikl turibdi. Demak, katta ehtimol bilan ot keladi. Lekin ba'zida sifat bilan birgalikda ot ham kelishi mumkin. Va boshqa tez yuguruvchi hayvonlardan farq qilgan, masalan, tuyaqush va qaysidir boshqa hayvondan farq qilgan. Chunki mana shu hayvonlar yaratilgan nimadir qilish uchun. To'dan keyin infinitiv kelyapti, demak, fe'l keladi. Grammatikaga oid bilimlar ham anchagina yordam beradi. Aynan mana shu summary completionda, chunki agarda o'quvchi mana shu s qo'shimchasi ning ma'nosini bildiradi, bundan so'ng ning qo'shimchasidan so'ng ot kelishini bilsa yoki mana bu e artikldan keyin birligidagi ot kelishini va aynan ot bilan birgalikda sifat ham kelishi mumkinligini bilsa va mana bu yerda tez yuradigan hayvonlar sifatida bu yerda tuyaqush berilyapti. Demak, tuyaqush bilan birgalikda yana qaysidir hayvonning nomi keladi. Ma'no jihatdan hayvonning nomi kerak bo'ladi. Mana bu yerda esa tu kelyapti. Tu odatda nimadir qilish uchun ma'nosini bildiradi, birorta maqsadni bildiradi odatda. Aynan mana shu narsalarni grammatika bilimi kuchli bo'lsa, mana shu narsalarni bilsa, javoblarni topish ham anchagina oson bo'ladi. Demak, dastlab Jack Horner ismini matndan topamiz va aynan mana bu son suyagi haqidagi ma'lumot qayerda berilganligini topib olamiz. Va tegishli qismni diqqat bilan o'qib, javoblarni belgilaymiz. Mana bu yerda Horner haqida ma'lumot berilyapti. Endi son suyagi haqida aynan qayerda ma'lumot berilganligini qidiramiz. Mana bu yerdagi bir gap juda ham e'tiborimni tortdi. Horner spent 7 years at university but never graduated. E'tibor bering, Horner universitetda 7 yil vaqtini sarfladi, lekin u hech qachon bitirmagan deyilyapti. Mana shu gapdan ham bilsak bo'ladiki, chet elda shunchaki agar o'qish 4 yil bo'lsa, 4 yilda bitirib ketaverishmaydi, balki qachonki ana shu o'zini diplomini oqlaydigan bo'lganda bitirishadi. Mana shu gap juda ham e'tiborimni, diqqatimni tortdi. Mana bu yerda T-Rex haqida, aynan mana shu dinozavr haqida ma'lumot berilyapti, lekin suyagi haqida, son suyagi haqida ma'lumot yo'q. Aynan mana bu yerdan boshlab Cybon, ya'ni son suyagi haqida ma'lumot berilishini boshladi.
Demak, bizga kerak bo'ladigan kalit so'z, asosiy so'z mana shu edi. Demak, diqqat bilan o'qiymiz. He examined the leg bones of the T-Rex and compared the lengths of the thigh bone, upper leg, to the shin bone. Demak, mana shu inson T-Rex nomli dinozavrni oyoq suyaklarini o'rgangan va son suyagini uzunligini boldir suyagi bilan solishtirgan deyilyapti. He found that the thigh bone was equal in length or slightly longer than the shin bone. U topganki, son suyagi teng bo'lgan yoki boldir suyagidan ozgina uzunroq bo'lgan deyilyapti. Demak, shin bondan ko'ra, ya'ni boldir suyagidan ko'ra, son suyagi ozgina uzunroq bo'lgan ekan. Demak, shin bon, ya'ni boldir suyagi ozgina kaltaroq bo'lgan, chunki yuqorida teskarisi aytildi. Ya'ni longer bo'lgan mana bu son suyagi deyilyapti. Bu yerda qaysi biri shorter kaltaroq bo'lgan degina so'rayapti. Demak, shin bon, boldir suyagi kaltaroq bo'lgan. Birinchi savolga to'g'ri javob shin bon bo'ladi. Demak, aynan mana shu narsa ko'rsatganki, bu dinozavr aslida nima bo'lgan yoki qanday hayvon bo'lgan, shuni topishimiz kerak bo'ladi. And much thicker and heavier, which proves that the animal was built to be a slow walker rather than fast running. Demak, bu yerda aytilyapti, bu narsa shuni isbotlaydiki, prove so'zi demonstrate so'ziga teng keladi. Aynan bu kontekstda demonstrate so'zi ko'rsatmoq ma'nosini bildiradi. Bu yerda bu narsa shuni isbotlaydiki, deyilyapti, bir xil ma'noda kelyapti bu kontekstda. Bu hayvon yaratilgan, qanaqa yaratilgan? Sekin yuradigan hayvon sifatida yaratilgan, tez yuradigan emas, deyilyapti. Demak, aslida bu hayvon sekin yuradigan hayvon bo'lgan ekan. Mana bu yerda e artikli kelyapti. Savolda ham e artikli berilgan edi. Ba'zan mana shu artiklga e'tibor berish ham javobni topishda juda ham katta yordam beradi. Demak, it was actually a slow walker bo'ladi. Ya'ni sekin yuruvchi hayvon bo'lgan. Xuddi mana shunday hayvon sifatida yaratilgan deb matnda aytildi. Unlike other swift animals such as ostrich, ya'ni bu farq qilgan boshqa tez yuruvchi hayvonlardan, masalan tuyaqush yoki demak tuyaqush bilan bir qatorda qaysi hayvon keltirilgan topishimiz kerak bo'ladi. On the other hand, the fossils of fast hunting dinosaurs always showed that the shin bone was longer than the thigh bone. The same truth can be observed in many animals of today which are designed to run fast. The ostrich and cheetah. Ya'ni mana bu yerda aytilyapti, bir xil haqiqat ko'plab hayvonlarda kuzatilishi mumkin. Bu tez yugurish uchun yaratilgan hayvonlarda uchrashi mumkin. Masalan, tuyaqush va gepardda deyilyapti. Demak, tuyaqush bilan bir qatorda gepard ham tez yuruvchi hayvon ekan, tez yugurish uchun yaratilgan hayvon ekan. Demak, ostrich bilan bir qatorda cheetah javobi bo'ladi. Demak, mana bu yerda ostrich or cheetah bo'ladi. Ba'zan or yoki and qo'yiladi va undan keyingi savolning javobini topish kerak bo'ladi. Mana shunday holatlarda bu savolni yaxshi tomoni shundaki, ostrich so'zini topib olsak, katta ehtimol bilan ostrichni yonida kelgan birorta so'z to'g'ri javob bo'ladi. Shuning uchun ham ostrichni avval topib olish kerak, shunda javobni topish osonlashadi. That was built to bu hayvonlar nima uchun yaratilgan? Qanday qilib yaratilgan deyapti? Bu yerda aytib o'tildi. Hozirgina o'qidik. Bu hayvonlar designed. Designed so'zi yaratilgan ma'nosini bildiradi.
Build sözü ham xuddi shu ma'noda kelgan, yaratilgan, nima qilish uchun yaratilgan? To run fast. Tez yugurish uchun yaratilgan deyilyapti. Demak, bu yerda to run fast javobi bo'ladi. Run fast. Another explanation support his idea is that T-Rex tez was rather which only allowed T-Rex to hard bones instead of tearing flesh like Velociraptor. Demak, boshqa bir explanation shundan iboratki, T-Rex nomli dinozavrning tishlari qanaqadir bo'lgan. Grammatikada o'rganganmiz. Agar o'rgangan bo'lsalaring, ba'zida sifatdan oldin rather yoki quite so'zlari kelishi mumkin. Quite so'zidan keyin pozitiv ma'nodagi sifatlar keladi, masalan quite good. Lekin rather so'zidan keyin negativ ma'nodagi sifatlar keladi, masalan rather bad bo'lishi mumkin. Bu yerda rather keladi, demak negativ ma'nodagi sifat keladi. Bu dinozavrning tishi haqidagi ma'lumotni topamiz va tishiga nisbatan qanday salbiy ma'nodagi sifat berilganini topamiz. Mana bu yerda bu dinozavrning tishi haqida ma'lumot berilyapti. He also studied the fossil teeth of the T-Rex and compared them with the teeth of the Velociraptor and put the nail in the coffin of the hunter T-Rex theory. Demak, bu yerda aytilyapti, u shuningdek T-Rex bilan boshqa yana bitta Velociraptor deb nomlangan dinozavrning tishlarini solishtirgan ekan. The Velociraptor's teeth, which like steak knives, sharp, razor-edged and capable of tearing through flesh with ease. Demak, bu dinozavrning tishi juda ham xuddiki bir pichoqqa o'xshar ekan, o'tkir va razor edge deganda xuddi lezvadek shakllangan va go'shtni osonlik bilan yirtib tashlaydigan darajada bo'lgan ekan. Endi bu yerda bizga T-Rex tishi haqidagi ma'lumot kerak edi. Shuni diqqat bilan o'qiymiz. The T-Rex teeth were huge, sharp at their tip. Bu dinozavrning tishi katta bo'lgan va o'tkir bo'lgan. But blunt, propelled by enormous jaw muscles. Aytilyapti, katta bo'lgan, o'tkir bo'lgan, lekin bu yerda aytilyapti, blunt so'zi o'tmas ma'nosini bildiradi. Bizga negativ ma'nodagi sifat kerak edi, chunki mana bu yerda rather so'zi kelyapti, negativ ma'nodagi sifat kerak edi. Demak, rather blunt so'zi bo'ladi. Which only allowed T-Rex to hard bones. Va bu narsa T-Rexga qattiq suyaklarni nimadir qilishga imkon bergan. Demak, o'qishda davom etamiz. Which enabled, enable so'zi imkon bermoq ma'nosini bildiradi. Bu yerda allow so'zi kelmoqda, xuddi shu ma'noda. Which enabled them to only crush bones. Bu suyaklarni maydalashgagina imkon berardi deyilyapti. Demak, to crush hard bones bo'ladi. Shuning bilan bugungi darsimiz tugadi. Agar video foydali bo'lgan bo'lsa, videoga like bosishni unutmang. Xayr, sog' bo'ling.